Assalomu alaykum, Islomjon uz kanali obunachilari hamda bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, Arashan, Hisor ishqibozlar. Akalar, bugun hafta kuniga payshanba, 23 aprel 2026 yil. Biz video съёмка mizni Namangan viloyati, Namangan, ya'ni o'zimizni xonadonimizda olib boryapmiz, akalar. Akalar, bugungi videoni oxirigacha kuzatinglar. Haqiqiy kashtanni, Hisori sovliqlarni o'ta go'zallariga, Arashan Qo'chqor Mizonbozor zoti yo'nalishiga o'ta gigant, o'ta yirik narsalar, akalar. Maza qilib videoni oxirigacha ko'rish tavsiya etaman. Akalar, birinchisiga mana toza kashtan. Mashalloh, simjun элитный narsa, akalar. Qo'zdan endi ikki tishga o'tyapti, omon bo'yi metrga yaqin. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, mana uni qaranglar korpusda. Haqiqiy ideal, mana dumba ham, akalar, tikka inshaalloh. Toza o'sha zo'r dumbadan, akalar. Maza qilib tomosha qilinglar. Inshaalloh haqiqiy go'zallar. Mana kalla oshlarni ham qaranglar. O'sha kallasi qora, dumbasi qora, toza soridan, kashtandan so'ragan aka ukalarimizga inshaalloh tavsiya etamiz. Maxsus olib kelib qo'ydik, akalar. Simjunidan, haqiqiy ideal elitasidan, akalar. Maza qilib tomosha qilinglar va olib qo'yga qo'shinglar. Inshaalloh go'zal. Mana buni qaranglar, akalar, kalla горбонос larini ham. Mashalloh, simjun yaltillayotibdi, akalar. Kashtanni zo'riga qiziqqanlarga jo'natib qo'yasizlar shu videoni. Xo'p, akalar, buni hozir parametrlarini o'lchab o'tamiz. Tomosha qilasizlar, xudo xolasa mana. Jonivorimizni qaranglar. Haqiqiy zo'rlar, akalar. Mana, akalar, metrimiz birdan boshlanyapti inshaalloh. Parametrlari ko'ringlar, akalar. Qo'zda endi ikki tishga chiqayotgan narsani, mashalloh. Mana oldi грудка lari ham shu baqa chiqqan tushdan, yo'g'on tushda. Bu qaranglar цвет ini. Брендовый, o'ta go'zal tikka narsa, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Akalar, narxi O'zbekiston bo'ylab доставка si bilan 16 million so'm qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqinglar. Доставка si ichida 16 million so'm, akalar. Mana toza mana shunaqa kashtanni zo'ridan boqaman degan aka ukalar jo'natib qo'yasizlar. Bundan keyingi bu o'ta go'zal narsa bor. Uni ham chiqaramiz, akalar, inshaalloh. Aloqa chiqaverasizlar, akalar. Mana, akalar, xudo xohlasa navbatdagi qo'chqorimiz. Mashalloh. Sizlar uchun maxsus inshaalloh sizlarga tavsiya qiladigan qo'chqorimiz. Haqiqiy zo'ridan zotga jonivorni yaltillashini qaranglar. Qo'chqorimiz kalla korpuslari ham, kalla joylashishlari ham, akalar. Nihoyatda chiroyli qo'chqorimiz. Qo'chqorimiz endi ikki tishdan to'rt tishga o'tyapti. Dumbalari tikka, haqiqiy yiltir zo'ridan. Akalar, Hisori bilan Arashandan gibrid tug'an qo'zlardan qo'chqorlar zo'rini boqaman degan aka ukalarimiz aloqa chiqaverasizlar. Bitta layk urib ketasizlar mana shunga. Xo'p, akalar, qo'chqorimiz ikki tishdan to'rt tishga o'tyapti. Gigant qo'chqor. Simjun toza Hisorini zo'ri, akalar, mana. Akalar, стойка larni qaranglar, mashalloh. Oyoq qo'llarim juda baquvvat, xudo xolasa, toza, haqiqiy zo'ri elitasi, akalar. Maza qilib maxsus sizlar uchun, xudo xolasa, vohalik akalarimiz suyadigan o'sha quyrug'i tikka raketa dumbadan, akalar. Maza qilib qo'yib qo'yib olinglar inshaalloh. Xudo xolasa hozir parametrlarni ham o'lchab o'tamiz, akalar. Haqiqiy qo'y ishqibozlariga, nasl ishqibozlariga shu qo'chqor jo'natib qo'yasizlar. Mana buni qaranglar, akalar. Toza yiltir go'zal, mashalloh. Mana bu dumba boshlari bo'ladi, akalar. Xudo xolasa ko'ryapsizlar. Shu bichilmaydigan toza raketa dumba, akalar. Maza qilib qo'yib olaman degan aka ukalarimizga xudo xolasa zo'rlarni tavsiya etaveramiz. Hozir parametrlarni ham o'lchab o'tamiz, akalar. Haqiqiy kalla korpusini ham qaranglar, akalar. O'ta chiroyli горбонос quloqlar, akalar. Maza qilib qo'yga qo'shib foydalanadigan joyi. Akalar, xudo xohlasa metrimiz birdan boshlanyapti. Реальный o'zlaring uchun ko'rib olaverasizlar. Yungi mana, akalar. Mana shu holatda. Haqiqiy, xudo xohlasa, go'zallar. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, akalar. Maza qilib qo'yib qolaman degan tanish bilishlarga ham xudo xohlasa tavsiya etamiz. Haqiqiy стойка lari go'zal, o'ta yirik zot yo'nalishiga qo'chqorimiz. Mashalloh. Tavsiya etamiz, akalar. Narxi, akalar, O'zbekiston bo'ylab доставка si bilan 14 million so'm. Kimga ma'qul kelsa, aloqa chiqaverasizlar. Mana, akalar, haqiqiy qo'chqorni gigantini, zo'rini qidirib yurgan aka ukalarimizga kashtan gigant qo'chqorimiz. Mashalloh, mana buni qaranglar, akalar. O'ta gigant yirik narsa. O'sha yiltir toza kashtandan so'ragan aka ukalarimiz, kallasi qora, dumbasi qorasidan, haqiqiy mana o'sha akalar, элитный narsa hisorni. Mashalloh, akalar, uni dumba oshlarini ham qaranglar. Havo bulut, quyosh yo'q, akalar, shunda ham shunchalik yaltirab yotibdi jonivorimiz. Kalla oshlarini ham qaranglar, quloqlarini. O'ta gigant qo'chqorimiz. Xudo xohlasa, kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Narxini ham, xudo xohlasa, yo'lida qilib beramiz, akalar. Qo'zidan endi ikkitishga yoryapti jonivorimiz. Hozir parametrlarni o'lchaymiz, akalar. Mana metrimiz, akalar, xudo xohlasa, inshaalloh o'zlaring uchun ko'rib olasizlar. Ana jonivorimiz. Qo'zida endi ikkitishga yorayotgan narsa, akalar. Mashalloh, mana. Haqiqiy kashtan zo'rini, elitasini boqaman degan aka ukalarimizga mana bu yerga bitta maza qilib yuboraverasizlar, akalar. Mana qaranglar. Shu toza simjun zo'ri kashtanni, akalar. Akalar, mana qo'chqorimiz, kimga qiziq bo'lsa, endi qo'zni ekitishga chiqyapti jonivorimiz. Haqiqiy elita narsa. Mana uni qaranglar, kashtanni. Toza yiltiridan, zo'ridan so'ragan aka ukalarimizga kashtanni haqiqiy zo'ri. Xo'p, bo'ylari metr, akalar. Qo'zni endi ekitishga chiqayotgan. Akalar, mana toza to'xli ярочка lardan so'ragan aka ukalarimiz ko'p edi. Toza to'xli ярочка lardan, yoshlari yosh. Xudo xohlasa, maza qilib qo'y qo'yib olaman degan aka ukalarimizga tavsiya etaveramiz, akalar. Bo'ylari 85 ga yaqin, 80 plus qo'zilar, akalar. Hammasi birdek standart narsa. Mashalloh. Maza qilib qo'yib olaman degan aka ukalarimizga yeb ichishlari o'ta go'zal narsa. Bitta qo'chqorni zo'rini qo'shib, akalar, foydalansalaring, xudo xohlasa, yaxshi foyda qilinadi. Qo'yib olaman degan aka ukalarimizga uchovi bir xil. Bo'yinlari uzun, shalpon quloq, akalar, quloqlari ham shalpon quloq, mana ko'ringlar. Yaltir toza qora kishmishlar, akalar. Qora kishmishdan boqaman deganlarga, mana shunaqa zo'rlarni boqaman deganlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Elitalar, akalar, mana qaranglar. Bular arasha emas, akalar, hisorini elita variantlari. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari 80 plus, 85 ga. Narxi O'zbekiston bo'ylab доставка si bilan, akalar, uchovini bir joyga olgan odamga 6 million so'mdan доставка qanaqa beramiz. Mashalloh, zo'rlar mana, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, O'zbekiston bo'ylab 6 milliondan. Dumbalari ham tikka, akalar. Bunaqa xunuk dumba, ketman dumbalari yo'q. Maza qilib qo'yib qo'yib olaman degan aka ukalarimizga, tanish bilishlarga jo'natib qo'yasizlar. Qora kishmishlar, akalar, qora yiltir o'sha kishmishlar. Mashalloh. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка si bilan 6 milliondan oz-moz xayrini ham qilamiz, akalar. Bemalol aloqaga chiqinglar. Qo'yib qo'yib olaman degan aka ukalarga shu videoni jo'natib qo'yasizlar. Haqiqiy zo'rlar, akalar. Bo'ylarini telefon qilsalaring, metrlab tashlab berilaveradi. Telegramdan qolgan ma'lumotlar yetkazilaveradi, akalar. Maza qilib qo'yib qo'yib olaman degan aka ukalar aloqaga chiqinglar. Yoshlari yosh, ярочка lar mana. Anaqalardan ko'pchilik so'rayapti. Yetib keldi, xudo xohlasa, bir xil standartda. Ярочка lar, mashalloh. Akalar, mana navbatdagi qo'chqorimiz. Haqiqiy zo'r. Akalar, bu qo'chqorni videoda orasiga qo'shib ketyapmiz. Bitta dehqon akamiznikida turibdi. Qo'zilarni oldilar, qo'ylarga qo'shdilar. Qo'zilar, xudo xohlasa, o'ta go'zal дающий tushdi inshaalloh. O'zlari aytyaptilar, qo'zilar zo'r tushyaptilar. Mana грудка lar ham o'ta zo'r. Qo'yimiz 4 tishda qo'chqorimiz yoshligida olib, qo'ylarga qo'shib foydalanib sotyaptilar mana. Qo'zilarni olib bo'ldilar. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Dehqon akamizda turibdi. Narxlarini xudo xohlasa kelishtirib beramiz o'zimiz. Xo'p, akalar. Qo'zi qo'chqorimiz 4 tishda, bo'ylari taxminan 95 плюс минус. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Костяк larni qaranglar. Bu to'shni yo'g'onligini qaranglar, akalar. Haqiqiy to'shi, грудка si o'ta katta qo'chqor. Светлый брендовый dan boqaman degan aka ukalarimizga haqiqiy gigant qo'chqor. Dumbalari ham tikka, разрез i bor. Maza qilib qo'yga qo'shib foydalanaman degan aka ukalarimizga tavsiya etib o'taveramiz. Oyoq qo'llarni ham baquvvatligini qaranglar, akalar. Maza qo'chqor ekanlar. Kimga qiziq bo'lsa, xudo xohlasa, narxi O'zbekiston bo'ylab unaqa dollar pollar emas, yo'lida qilib qo'yaveramiz dedilar. Xudo xohlasa, 10 million so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beriladi. Qo'chqorimiz дающий qo'chqor. Kimga mana shu zo'r qo'chqor yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqsalaring, 10 million so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка sini xudo xohlasa o'zimiz qildirib beramiz. Shofyorlardan yetkazib beramiz, akalar. Maza qilib qo'yib qo'shaman degan aka ukalar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, дающий qo'chqor. Bo'ylari ham 95 ga yaqin, akalar. Akalar, mana xudo xohlasa dehqon akamizni uyida turibdi, qaytarib aytyapmiz. Puli yengil. Unaqa 1,5 ming, 1200 dollar emas. 10 million so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Дальше qo'chqor yoshligida o'zlari ham yaxshi pulga olganlar qo'yga qo'shgani. Mana qo'zilarni olib sotyaptilar, akalar. Maza qilib qo'yga qo'shib foydalanaman degan aka ukalarimiz telefon qilaverasizlar. Qo'y ushlab turgan akamizni oldida kichkina ko'rinyapti. Ag'di bo'ylari ham 170 plyus. O'zlaringiz hisobini chiqarib olaverasizlar. 175 ga yaqin ukamiz ham, xudo xohlasa, qo'chqorimiz 95 ga yaqin. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. 10 million so'm O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida, akalar. Qo'chqorni qaranglar. Mashalloh deb ketasizlar. Mana bu orqa dumbalari, akalar, mana. Разрез четкий до конца mana. Tepagacha разрез, dumbalari, oyoq kengliklari, akalar. Qo'chqor o'ta super ideal narsa bor-u. Bu to'shlarni ham qaranglar, akalar. Baqa chiqqan to'shda haqiqiy oldi грудка lari o'ta kam jonivor mana. Mashalloh. Mana shunaqa elita superidan olaman degan aka ukalarimizga super elitalarni olib kelib qo'ydik. Bitta layk bosib qo'yasizlar, akalar. Zo'rlari bizning kanalda. Qo'ydi bir qur hamma yog'ini ko'rsatdik. Birorta пятно, bir nuqsoni yo'q. Quloq joylashishlari, quloq tashlab turishlarini qaranglar. Kallani sal baqa bo'lsin. Bo'ldi. Mana jonivor. Haqiqiy zo'ri. Kimga mana qo'chqor, qo'ylar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Ideallar, tozalari bizda, akalar. Mana jonivor. Hozir parametrlarni o'lchab o'tamiz. Mana, akalar, metrimiz birdan boshlanyapti. Xudo xohlasa, parametrlarni o'lchayapmiz. Mana. O'zlaring uchun ko'rib olaveringlar. Haligi internet baribir, akalar, katta qo'ydik, kichkina kichkina qo'ydik, kattaroq ko'rsataman. Mana o'zlaring uchun ko'rib olinglar. Реально mana bo'yi. Quloqlari 21 plyus jonivorimiz. Inshaalloh. Haqiqiy zo'r, akalar, mana. Ideal jonivor. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, kimga manzur kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Zot yo'nalishiga liniya graf, akalar.